bismillahi rohmanir rohiym kecha gruppada atestlar alloh taolo insoniyatni yer yuzida sinov uchun yaratgan degan qur'oni karimdagi oyatlarga e'tiroz bildirishib aytdilarki alloh taolo hamma narsani bilsa nima qilardi sinab bu sinovni nima keragi bor edi deb go'yoki har xil misollar bilan musulmonlarni ustidan kulishga harakat qilishdi bugun biz ana o'sha islomdagi sinovning haqiqati borasida ozgina musulmon birodar akalarimiz uchun aytib bermoqchimiz bismillahi rohmanir rohim sinov bu biz o'zbekchada tushunyotganaa sinov tushunilmaydi arab tilidagi yoki qur'ondagi sinov xullas ana shuning uchun ham qur'ondagi sinov so'zini to'g'rimi to'g'ri tushunishib oladi qanaqa sinov desa sinovdan murod bu hali maktabda o'qituvchilar yosh bolalardan oladigan sinovni tushunishadi-da. lekin asli qur'ondagi sinov unaqa emas qur'ondagi sinovni haqiqiy ma'nosini mana 155 oyatda alloh taolo tushuntirib beradi baqara surasida alloh subhanahu va taolo wal wal "Wa amwali anfusi aytyapti albatta biz sizlarni qo'rqinch och qolishlik va mol mulkinglarni yo'qotishlik va joninglarni yo'qotishlik va farzandlaringlarni yo'qotishlik bilan sinaymiz ho'p endi shu yerdagi sinaymiz degan so'zni tushunishlik uchun biz bu oyat haqida ozgina o'ylaylik bu oyat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ergashgan musulmonlarga nozil bo'lgan ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam makkada shunaqa bir qiyinchilikda yashagan sahobalar ham shunaqa holatda edilarki ular ular bitta xurmo daraxtini xurmoni danagini uch kun uch kun shumib yurishardi och qolganligidagia endi u qiyinchiliklar juda ko'p voqealar bor xullas shunaqa qiyinchilik shunaqa bir qo'lida hech narsa yo'q kiygani tapshkasi yo'q musulmon arablar payg'ambar payg'ambarivamga ergashishdi va payg'ambarmiz sallallohu alayhi vasallamga alloh taolo va'da qildi sizlar tez orada fath nasib qiladi sizlarga ya'ni katta saltanatlar nasib qiladi islomiy imperiya paydo bo'ladi katta imperiya dunyodagi eng katta katta kuchlarni ustidan hukmron bo'lib qolasizlar degan bir xushxabar berildi musulmonlarga endi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga e bir tomondan xushxabar berildi bir katta bir yutuqlar fathlar katta bir imperiya katta bir podshohlik musulmonlarni dunyoga hukmronlik qilishliklari va musulmonlarni dunyoda tarqalishliklari borasida bir katta bir xushxabar bir maqsad berildi va shu maqsad bilan birgalikda alloh taolo aytdi shu maqsadga erishish uchun sizlarga shunaqa to'siqlar ham keladi shunaqa qiyinchiliklar ham musibatlar ham keladi ana shularni yengishinglar lozim u musibatlar nima u qo'rqinch och qolishlik mol mulklarinlardan ajrasishinglar mumkin och qolishinglar mumkin o'lishinglar ham mumkin farzandlaringlar ham o'lishi mumkin deb olloh taolo xushxabar beryapti va oyatni davomida aytib qo'yyapti vabas sabr qilguvchilarga xushxabar bering ya'ni bu sinov sizlarni ana shu buyuk darajaga yetishinglar uchun sizlar uchun bir pahona bu ana shu pahonalarni depalab bu qiyinchiliklarni bu sinovni nima deb aytyapti olloh de taolo bu sinov sizlar xursand bo'ladigan narsa sizlar mana shu narsalar sizlarni ana shu buyuk ana buyuk bir saltanat buyuk bir e, islomni dunyoga tarqatishlik degan bir buyuk darajaga yetkazishlik uchun sizlarni alloh taolo mana shunaqa narsalarni sizlarga musibat qilib beradi ya'ni bir qiyinchilik qilib chalenj deydi o'zbek ingliz tilida to'siq shunaqa bir to'siqlar sizlarga duch keladi va bunda sizlar xafa bo'lmanglar bu yomon narsa deb xursand bo'linglar ya'ni xushxabar beryapti alloh taolo sabr qilguvchilarga sabrna ham masalan hozir sabr qilguvchilarga desa bu ateistlar ham yoki ba'zi bir oddiy dinni yaxshi tushunmaganlar to'g'rimi to'g'ri tushunib olishi mumkin sabr desa biz shunday tushunamizda odatda bir narsaga jimmakkam turib olishlik qanoat qilib turishlik chidab turishlikni biz sabr deb bilamiz yo'q asr sabrning ma'nosi yana ham chuqurroq masalan sobr degani faol faoliyatida de, davom etib turganni sabr deydi misol siz bir tijoratni boshladingizda tijoratni qilayotganingizda birinchi savdo qilganingizda ziyon ko'rdingiz yoki yani, e, bo'ldi ziyon ko'rdim deb ana o'sha ziyonga chidab turishlik bu sabr emas balki yana tijoratni davom ettiriz bu sabrlik chunki bir maqsadga erishishlik uchun qilayotgan ishingizni davom ettiraverishlikni sabr qilguvchilar deydi masalan sahobalar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga yordam berishgan iymon keltirishgan va ve yordam berishgan lekin ana shu yordam berishayotganda payg ergashishayotganda sahobalarga juda ko'p qiyinchiliklar keldi masalan och qolishdi mol mulklardan ajralishdi jonlaridan ham ajralishdi farzandlaridan ham ajralishdi lekin ular ergashishdan ya'ni qilayotgan ishdan to'xtashmadi qilayotgan ishidan to'xtamaslik maqsad sari intilayotganda ana o'sha maqsadidan to'xtamaslikni arab tilida sobr deydi haqiqiy sabr qilguchi shu bo'ladi xullas sinov bu biz o'ylayotgan darajadagi tor ma'noni bermaydi misol maktabdagi ma, sinov in ekzamen qilinadigan universitetdagi sinovlar emas bu musibat insonni hayotidan har doim uchrab turadigan qiyinchiliklar va bu narsani alloh taolo qur'oni karimda aytadi sizlarga ay, quyosh oy havo bu narsalar sizlarni rivojlantirishlik uchun qanday kerak bo'lsa bu to'siqlar ham sizlar uchun shunday kerak bu sinov ham sizlar uchun shunday kerak bu olloh tomonidan go'yoki bu bir rizq bir ne'mat nimaga masalan dunyoni bir misolini olaylik bilasizlarmi nimaga hozirgi kunda texnologiyalar rivojlandi chunki insoniyat rivojlangan sari odamlarni soni ko'paygan sari dalalarda ko'p darajada tezlik bilan mayda narsalarni o'stirib chiqarishlik kerak bo'ldi endi ana o'sha sinov ana o'sha qiyinchilik insonni bu texnologiyalarni bu narsalarni yaratishlikka traktorlarni ishlab chiqarishlikka shu narsalar majbur qildi insoniyatni masalan dushmanni qo'rqinchi qarang bir mamlakatga qancha tashqaridan qo'rqinch paydo bo'lsa u shuncha rivojlanadi o'zini himoya qilishlik uchun demak kelayotgan musibat qiyinchilik bu insonni rivojlantiradi buni yana shunday tushuntirishga harakat qilaman afrikada odamlarni uy solish borasida juda orqaga orqada qolib ketgan deydi nimaga sababi desa sababi oddiy xalqda ham uy qurib yashashlik chiroyli qilib uy yasashlik puli bo'lsa ham chiroyli qilib uy solishlik tushunchalari juda past puli bor bo'lsa ham nimaga desa chunki deydi ularda qish yo'q deydi qish bor mamlakatlarda yashayotganlarda tushunchasida shunday bo'ladiki ha mana qish kelyapti deb ular tayyorlanadi sovuq tushyapti deydi qish kiyim oladi qishga tayyorlanay deydi ya'ni qish dan chiqishlik uchun ana o'sha qiyinchilik ana o'sha sinov ana o'sha to'siqdan chiqishlik uchun biz bizd o'rta osiyoda yoki qish bo'ladigan mamlakatlarda qishga tayyorlanamiz bu narsa bizni uy solishlik uy olishlik chiroyli uy solayogan sovuq bo'ladimi issiq bo'ladimi shunaqa qilib qarab bu qiyinchilik bizni rivojlantirishga ya'ni qish degan qiyinchilik bizni rivojlantirishlikka turtki bo'ldi xuddi shunaqa afrikada qish yo'qligi uchun ularni aytishadi haqiqatdan afrikaga borsangiz ular bunday e, pul bo'lsa ham zo'r moshinalarni minaveai lekin uylarini qarasangiz hazakaa даже qamishdan ham so xullas e, aytishadi ha bula, bularni qish degan tushuncha yo'qligligi uchun bularda tayyorgarlik degan e, uy solishlik degan bunaqa narsalar oz deb hozirgi kunda shunaqa afrika borasida fikr bildirishgan ya'ni orqada <laughs> qolishlikdan bitta sababi ularni prirodasi ularga qiyinchilik oz kelgan ana shu ma'noda qaysi ma'noda shu qish yo'qligi sabab xullas qaysi bu yer yuzida eng zo'r yutuqqa erishganlarga savol bersangiz nima sizni unaqa yutuqlarga erishtirdi desangiz o'zini qiyinchiligini aytadi hayotida duch kelgan to'siqlarni aytadi xullas bu qiyinchilik bu yer yuzida albatta inson uchun kerak havodek kerak quyoshdek kerak uni rivojlantirishlik uchun rivoj uchun bu sinov bu kerakli narsa musibat har kuni inson hayotida ertalab turadi ishga borish kerak yoqsa yoqmasa ishga borish kerak bu to'siqlar qur'ondagi maqsadga erishishlik uchun duch keladigan to'siqlarni sinov deb ataydi alloh taolo qur'oni karimda masalan baqara surasining bir yuz ellik beshinchi oyatda musulmonlarga sallamga ergashishlik natijasida ularga va'da qilingan kelajakdagi fathlar yutuqlar saltanatlar bu narsalar nimani evaziga deganda alloh taolo aytdi endi sizlar mana shu narsa va'da qilindi lekin mana bunday to'siqlar bor mana shu to'siqlar bilan sizlarni sinaymiz ya'ni shularni bosib o'tasizlar deb alloh taolo misol qilib keltirdi xullas oyatdagi qur'oni karimdagi sinovning birinchi ma'nosi shundan iboratki olloh taolo yer yuzini yaratdi asl maqsad insoniyatni jannatga olib kirishlik vjin va insnni men o'zimga ibodat qilishlik uchun ya'ni abid arab tilida abid degani ollohning bandasi bo'lib qolishlik ollohning jannatiga kirishlik haqiqiy ma'noda abitni shunday mufassirlar tafsir qiladi abitnig ma'nosi haqiqiy eng xulosasi shuki inson ollohni bandasi bo'lib qolib jannatga kirishlik olloh shu maqsadda yaratdi insoniyatni va olloh bu maqsadiga erishadi va mana shu maqsadga erishishlik uchun insoniyat jannatga ki kirib borishlik uchun insoniyatga alloh taolo bu yer yuzida juda ko'p sabablarni yaratdi jo'ndan jo'n cun kirib ketmaydi ana o'sha sabab nima ana o'sha sabab hayotida insonga duch keladigan yani to'siqlar qiyinchiliklar musibatlar agar to'siq qiyinchilik musibatlar bo'lmaganda edi inson jannatga kira edi bu inson uchun лестница alloh taolo aytyapti sizlarni biz jannatga olib kirishlik uchun yaratdik va bu hayotda yashab o'tishinglar uchun ana shu jannatga yetib borgungacha mana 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 shunday qiyinchiliklar bo'ladi sinovlar bo'ladi xullas birodar akalar bizning islom olim ulamolarimiz oldingi davrdagi olim ulamolar ham sinov haqida shunday tushunchada bo'lishgan bu ateistlar aytayotgandek yoki biz ba'zi birlarimiz tushunayotgandek sinovni juda tor darajada tushunishmagan haligi alloh taolo Allah, ekzamen olyapti daftar ruchkani berib kim qanaqa qilyapti deb tevada qarab turibdi deganqa tushunchada emas buning hikmati bo'ladi hikmati deganni tushunasizlar degan umiddaman мудрость uh, deydi ruschada hikmati bo'ladi anglizchaida wisdom deb qo'yadi ya'ni wisdom har bir ishini alloh taoloni har bir uh, buyrug'ida bir katta hikmat bo'ladi ya'ni uni orqasida katta bir foyda bo'ladi qur'oni karimda alloh taolo nimaniki zikr etgan bo'lsa yaxshi quloq solsak uni orqasida insoniyat uchun katta bir foyda bor bo'ladi bu sinovni yaratganligining sababi ham shuki uni orqasida katta bir insoniyat uchun foyda bor umid qilamanki men o'z fikrimni tushuntirishga harakat qildim alloh taolo barchanlardan rozi bo'lsin va <laughs>